Баҳодир Биг Жалолов. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ерек Сурхондарёда көпүнчө көпчүлүк ерек саналат. Катта уклап жатдым. Эртелеп бала Мексикага кетиш керек, чүнкү Мексикага машина менен барылды. 4 саат жол Мексикага өттүш. Ошо айтышты. Тур саат 2-де келип, турган шоу бар, шунга барып түшүп келесиң дейди. Болду дедим. Чүнкү азыр түшмөсөң, яңы жылда шоу жок уже. Инде тоордан тоору сиз бир натыйжасы барган суяда сиз ким сизди эки коллоп кутумайды. Шуна кыйналганбыз. Асосан ошо жаңды өргөнгөндө ракибибизди көрдүкки, у ахыркы жаңларында деярли бир 8-9 жаңда мағлуб болган экен. Мындай жаңларда иштирок этип өзүңүздүн рейтингиңизди түшүрүп койгонсуз. Тоору, мен күчлүүрөк боксчи сөйлөйман, лекин рейтингим Энтони Джошуа, Тайсон Фьюриларга жетмейди. Көп жерлерде лекин мажбур ахыркы шоуга бир күн калганда шунга такалып калдым. Натыйжага эриш үчүн Америка барыш шартмы? Бектемир билан мен өзүм чапакайман, онакай бул спарингчилар. Худо халаса олимпиадагача барып бир жаң өткөзөм профессионал. Көп промоторлор бир кызыкчылык билдирген, иш нерсе бар. Лекин мен хавас кылам боксчуга, жүдө талантты боксчу болгон. Чыгымдан чи Владимир Кличконун жаңдары жокат менге. Эгер сизге мисал үчүн чемпиондук жаңга таклиф кылса, сиз hozir tayyormisiz? Endi 12 raundga tayyorman deb to'g'risi ayta olmayman, lekin tayyorlansa bo'ladi. Demak, Toshkentda Bahodir Jalolovning jangini ko'rishimiz mumkin. Xudo xolasa. Do'stlik hozirgacha do'stmiz u bilan, lekin unaqa sevgi, muhabbat unaqa narsa bo'lmagan hech qachon. Biz olimpiadadan keyin xudo xolasa uylanish niyati bor. Lekin xudo xolasa niyat qilganman, tadbirkor bo'lish niyatim bor. Men birinchi futbolchi bo'lganman-da. Lekin o'zimni futbol yo'nalishida keta olmaganman. Boksga rahmatli dadamni aytganim bilan boks ketganman. Lekin sportuz sayti kuzatuvchilari, Yangobod sport bazasidan uyushtirilayotgan intervyularimizni davom ettiramiz va bizning bu galgi suhbatdoshimiz o'zbek boksining zabardast vakili Bahodir Big Jalolov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tayyorgarliklar qay darajada ketyapti? Charchashlar yo'qmi? Rahmat, yaxshi. Tayyorgarliklarni ko'rganlaringdek, yaxshi. Xudoga shukr. Tayyorlanyapmiz. Bahodir Big Jalolov. Big endi ingliz tilidan tarjima qilganda katta degan ma'noni anglatadi. U ko'rinib turibdi, o'ziga mos taxallus. Shuni kelib chiqishi haqida gapirib bersangiz, kim tomonidan birinchi Big deyilgan? Endi o'sha yerda Amerikada trenerlarimiz, menejerlarimiz shunga borganimda, birinchi borganimda Big kattaligimga Big O'zbek, Big O'zbek deb chaqirishardi amerikanchasiga. Keyin shu bilan Big O'zbek bo'lib ketganda, keyin o'zlari Чи бошқа, масалан, рақибларимни, тренерларига ҳам мана шу Big O'zbek деб таништирган. Кеч Америкада кўпчилик шу Big O'zbek деб таниганига, кейин Big O'zbek қўйиб органмиз. Тахаллус. Big O'zbek. Баҳодир Жалоловни оиласидаги, оиласи ҳақида гапирб берсангиз, қандай оилада таваллуд топгансиз? Оддий оилада таваллуд топганман. Битта футбол. Сизда ҳам бошқалар ҳам амакиларим, амакиларим, ота тарафимда ҳаммаси Гавдария, катта атоғаларим ҳам. Биз оилада ҳаммаси ўзи ерек Сурхондарёда кўпинча кўпчилик ерек ҳисобланади. Катта бўйлили, бўйли, бўй баланд. Но оналарымни, сингилларимнинг бўйи кичкина бўлса ҳам, амакиларим, тоғаларим бўйи баланд. Демак, тоғаларингиз, амакиларингиз тортгансиз. Бу ерга келишдан олдин jang o'tkazdingiz professional boksda va bu yerga kelib yig'in boshlandi. Shu jang haqida ham gapirib o'tsangiz, meksikalik Wilfridga qarshi raqib almashdi va birdaniga unga qarshi jang o'tkazdi. Yo'q, o'zi u o'sha aniq emas edi. Yangi yildan oldin to'g'risi biz boshqa planlarimiz bor edi, rejalarimiz bor edi. Allohga shukr, shu uxlab yotdim. Ertalab bola Meksikaga ketish kerak, chunki Meksikaga mashina bilan boriladi. 4 soat yo'l Meksikaga o'tish. Shu aytishda soat 2-da kelib, turgan shou bor, shunga borib tushib kelasan deyishdi. Bo'ldi dedim, chunki hozir tushmasang, yangi yilda shou yo'q uchun. Yangi yildan keyinga qolib ketadi, yangi yilgacha bu yilga jang tusha olmay qolsin, hatto ring ko'rgan, chunki ancha bo'ldi ring ko'rmaganing deganiga bordim-da ring tushdim, raqibim ko'pchilik ko'rdi, unaqa kuchli raqib emas edi. Endi raqibni slabisi bo'lmaydi. Hamma raqibga baribir nastroy bilan, nima bilan chiqamiz, tayyorgarlik bilan chiqamiz. Bordim, tushib, yaxshi g'alaba qozonib keldim. Intervyu oldidan shu sizni o'rganganda va o'sha jangda asosan o'sha jangda o'rganganda raqibingizni ko'rdikki, u oxirgi janglarida deyarli bir 8-9 jangda mag'lub bo'lgan ekan. Bunday janglarda ishtirok etib o'zingizni reytingingizni tushirib qo'ymayapsizmi?
Yo'q, endi bunaqa narsa bor. To'g'ri, men kuchliroq bokschi so'rayapman, lekin Amerikada kuchliroq bokschi, masalan, endi reytingim Anthony Joshua, Tyson Furylarga yetmaydi. Bundan past bokschilarni biz so'rasak, lekin ular jang qilishdan bosh tortyapti. Ko'pchilikni so'radik biz. Ko'pchilik so'radi, lekin majbur oxirgi shouga bir kun qolganda shunga taqalib qoldi. Menejerlar ham shuni xo'p berishdi. Endi xudo xolasa, baribir meni hozir xayolim professional boksda emas. Bilasiz, oldimiz olimpiada o'yinlari turibdi. O'shaning uchun professional boksga unaqa tavakkal qilish niyatim yo'q. O'shaning uchun xudo xolasa shu olimpiadadan keyin bor xayolimni professionalga qaratmoqchiman. Avvalgi jamoadoshlaringiz bilan suhbatlashganimizda yaqinda Bolgariyada bo'ladigan musobaqaga yo'l olishni aytdi. Bunda siz ham qatnashasiz. Xudo xolasa. Endi yana ba'zi professional boks haqida savol beraveramiz, chunki u yoqda ham qatnashasiz. Shu Amerikaga borish davrlaringizni eslab o'tamiz. Muxlislarga qanchalik qiyinchiliklar bo'lgan u yerda? Amerikada to'g'risini boshida juda qiynalganman, chunki endi to'g'ridan-to'g'ri siz bir natijasi borgansiz, u yerda hech kim sizni ikki qo'llab kutolmaydi. Shunda qiynalganmiz. Bir o'zim yashaganman, Miami'da yashaganman birinchi, keyin shu menejer nima yo'q edi. Keyin shu Murojon Ahmadovlarni menejeri chaqirgandan keyin ularni oldiga borib, ancha sharoitlari yaxshi bo'lgan ularni. Sharoitlariga keyin o'rganganman. Ammo sportda ko'p qiyinchiliklar bo'ladi. Shu qiyinchiliklardan sekin-sekin o'tib, Allohga shukr, mana shu darajaga kelib yuribmiz. Bu yerga kelib bildikki, bokschilarga yaxshi sharoitlar yaratilgan, deyarli o'sha Amerikada qolishmaydigan sharoitlar bor hozir o'zimizda ham. Ha, bor, yaxshi. Shu yerda ham shug'ullanib, u yoqqa bormasdan bir natijaga erishish mumkinmi? Yoki natijaga erishish uchun Amerikaga borish shartmi? Yo'q, endi nima deydi? Professional boks boshqa narsa, havaskor boks boshqa narsa. Professional boksda u 12 raund yoki 10 raund yoki 8 raund davom etadi. Havaskor boks 3 raund davom etadi. Biz 12 raundga tayyorlanishimiz kerak. Bu yoqda raqiblari, bu yoqda havaskor boks, bu narsaga tayyorlanish qiyin. Amerikada professional boksyorlar bilan tayyorlanasiz, sparring janglar ko'p bo'ladi. Ham ular trenerlari haqiqiy professional trenerlar hisoblanadi. Bu yoqda havaskor trenerlar professional, lekin havaskorni ichida bular professional hisoblanadi. Hammasini o'zini trenerlarda o'zini yo'nalishi borda. Lekin mana shu yerda olingan baza ham u yerda yordam beradi baribir. Hozir professional boksdan yana havaskorga qaytdingiz. Havaskorga tushib olish qanchalik qiyin kechyapti? Chunki bu yerda shu 3 raundga mos taktika tuzish kerak, ya'ni. Yo'q, men unaqa qiynalmayman, chunki professionalda ham o'sha havaskordan chiqib ketmaslik uchun oyog'imda harakat qilaman, necha raund bo'lsa ham o'shaning uchun uncha qiyinchilik tug'dirmadi. Amerikadaligingizda Bektemir Melqo'ziyev bilan ham sparringlar tushdi degan xabarlar eshitdim. Uni zarbasini ancha kuchli deyishadi. Bektemirda shu haqida ham gapirib bersangiz. Bektemir bilan men o'zim chapaqayman, o'naqay bo'lib sparring ishladim. Endi Bektemir vazni ancha mandan yengil hisoblanadi, Yordam berdim. Endi unaqa qanaqa deydi, biz bilan urushib nima qilmaymiz. Endi baribir meni vaznim og'ir. Undan ancha vaznim og'ir hisoblanadi. Uni o'zining vazni bor. O'zi yana u meni aka deb hurmat qiladi. U bilan urushib nima qilmaymiz. U bilan endi shu qo'limdan kelguncha yordam berdim. Shu Kovalyov bilan tushish kerak edi. Kovalyovga unaqay raqib kerak. O'sha unaqay raqibga men shu unaqay bo'lib, o'zim chapaqayman, lekin unaqay bo'lib unga yordam berdim shu jangiga, chunki ko'p raqiblari, sparring janglar partnyorlari to Bektemir bilan tushishni xohlamayapti sparringga. U dar qattiq hisoblanadi Bektemirda, jigarga qattiq uradi, qattiq zarba beradi. O'shaning uchun qo'limizdan kelgancha yordam berdik. Hozir bu yerda endi sizni darajangizdagi raqiblar kim? Sparring uchun kimlar bilan sparringlar birga ishlayapsiz? Endi yosh bokschilar bor, og'ir vazn, o'sha bokschilar bilan jang qilyapmiz. Olimpiadagacha yana bir professional boks, yana bitta jang o'tkazish reja bormi yoki? Inshaalloh bor, xudo xolisi bor, agar o'xshab qolsa o'tkazamiz. Adashmasam yanvar oyida ham yana bitta jang o'tkazilishi kerak edi, lekin bekor qilindi. Yanvar oyida 2-3 ta show bekor qilindi. Muammo bir yanvarda oxirrog'ida uje vizam tugab qolishi muammosi bo'ldi. Showga ulgurmadim. Keyin yana bitta muammo shu show admin bo'lgani. Biz endi kutdik, jangni kutdik. Nima bo'ldi? Menejerlarim jang qilib xohlamadi, lekin xudo xohlasa olimpiadagacha bir bitta jang o'tkazaman professional. Olimpiadani o'tkazib, xudo xohlasa oltin medallar bilan qaytgandan so'ng bor e'tiborni baribir professional boksga qaratmoqchisiz. Xudo xohlasa. Balki promotorni almashtirasiz.
Endi meni kontraktim bor. Hozir shuni ustida ham ishlanyapti. Hozir endi ko'p promotorlar biroz qiziqish bildirgan. Endi hozir olimpiadadan keyin ko'p narsa o'zgarib ketdi. Bir kunda hamma narsa o'zgarib ketyapti. Allohdan hammasi. Hech narsa deb bo'lmaydi. Inshaalloh qani kutaylik. Olimpiadadagi o'zingizga eng kuchli deb bilgan raqiblar kimlar? Qozog'istonlik bokschilar bor, Avstraliyalik bokschi bor. Endi shular Yevropaning bokschilari, hamma sapernik kuchli, chunki olimpiadaga oddiy sportchi bormaydi. Shu 24 ta sportchi bor, 24 tadan hammasi kuchli hisoblanadi, chunki olimpiadaga ular qancha to'siqlardan o'tib borishadi. Men o'shaning uchun uni bu kuchli, buni slab deb ayta olmayman. Avvalgi 3-4 yil ortga nazar solsak, sizda ko'p muxlislar, mutaxassislar ta'kidlardiki, bo'y bor, vazn bor, nimagadir biz kutgan natija qilib bera olmayapti dedi. Lekin hozirgi so'nggi vaqtlarga qarasak, udorlar ham kuchaydi. Shularga nima deya olasiz? Shu sizni o'sha vaqtda tanqid qilganlarga. Tanqid qilish, ko'p tanqid qilishga odam ham qilib turishadi. Endi nima deydi? Biz unga e'tibor bermaymiz. E'tibor bersangiz undan ko'ra sport tashlaganingiz yaxshi-da. Nima ularni gap bilan ish qilsangiz. Naborat ulardan men kuch olaman. Mani aybimni aytishyapti, xatolarimni aytishyapti. O'sha xatoni ustidan ishlayman. Nima u men muxlis xursandman. Allohga shukr, shuni muxlislarni berdi menga. Shu darajaga yetkazib qo'ydi Alloh. Allohdan hammasi. Ertaga hech qaysi sportchi mag'lubiyatsiz yoki mag'lubiyat uchramayman deb ayta olmaydi. Ertaga baribir Xudo bilib bo'lmaydi, bar mag'lubiyatga uchramagan sportchining o'zi yo'q. Muhimi mag'lubiyatdan keyin oyoqqa turish. Ha, muhimi mag'lubiyatdan to'g'ri xulosa chiqarib oldinga qarab intilish. U nima u hayotda zarbalarni oldi, ringdagi zarbalar yoki mag'lubiyatlar. Hech narsa emas. Sizdan oldin o'zbek shu professional bokschining yuzi Ruslan Chagayev hisoblanardi. U insondan nimadirlar o'rganganmisiz, nimadirlar olganmisiz, shaxsan tanishmisiz inson bilan? Yo'q, shaxsan tanishaman. Endi bir marta ko'rishib, ancha suhbatlashganmiz, lekin shaxsan unaqa yaqindan tanishamasman. Nu, lekin men havas qilaman u bokschiga, juda talantli bokschi bo'lgan. Juda bir yaxshi u talanti, undagi shu nimalarni eshitganmiz. O'zbek boksiga ko'p yutuqlarni olib kelgan boksi, 2 karra jahon chempioni. Og'ir vaznda u butun Amerika ham taniydi. Ruslan Chagayev o'zini ismini tarixga yozgan bokschilardan biri hisoblanadi. O'zi Bahodir Jalolovning kumiri kim? Endi kumir, kumir degan yoshligimdan shu Vladimir Klichko janglari yoqadi menga. Kubalik Luis Ortiz bilan sparring jangingiz haqida muxlislaringizga batafsil gapirib bersangiz. Luis Ortiz bilan yaxshi bo'lgan sparring ishlagan, uchrashuv sparring ishladik, yaxshi. Natija qanday bo'ldi? Yo'q, endi sparringda u yutish bo'lmaydi, mashg'ulot payti urishdi, yaxshi, o'zimni yaxshi his qildim. U ham bildim, u ham unaqa endi o'sha chempionlar ham, chempionlar bilan urishsa bo'lar ekan-da, shuni bildim. Agar sizga misolchi chempionlik jangi taklif qilinsa, siz hozir tayyormisiz? Endi 12 raundga tayyorman deb to'g'risi ayta olmayman, lekin tayyorlansa bo'ladi. Chunki 12 raundga hali men jang o'tkazganim yo'q. Chunki 12 raundli janglarda baribir bitta ikkita o'shanga yaqinroq jang o'tkazib, keyin men o'zim tayyor bo'lishim mumkin, lekin men agar jang beraman desam, tushardim. Qolardim jangni. Qachondir Instagram profilingiz orqali G'aybulloh Qo'chqorov bilan tushgan rasmingizni yuklagansiz va u inson bilan munosabatlaringiz qanday? Yaxshi. Yoshligidan birga o'sgan bolamiz. Shu kichkinaligimizdan shu sportlarda yunish, maladyoshka kattalarga o'tganimizda ham shu birga mashg'ulot o'tkazganmiz. O'sha oyoq kiyimlari ham katta edi, birga qiynalib yurgan, birga nima qilganmiz? Yoshligidan yurganmiz. Olimpiadadan so'ng baribir professional boksga o'taman deb yuqorida ham ta'kidlab o'tdingiz. Havaskor boksda Bahodir Jalolovning izdoshi sifatida kimni ayta olasiz? Endi 2-3 ta yosh bokschilar bor. Lasbek Mullajonov, mana Shohjahon degan ukamiz bor, Abdullayev, Jamshid Xudoybergenov degan yosh bokschilar bor. Endi uchalalari bor. Yana 2-3 ta Xudoyberganov, Abdulla, shu og'ir vaznda hozir 7-8 ta bola yig'ilib qoldi bu yerda ham. Endi Xudo xolasa baribir ichidan bittasi portlab chiqadi. Endi ularni ichidan bittasini ayta olmayman, chunki hammalari ukamiz, chunki hammasiga omad tilayman. Xudo xolasa menga rahmat aytaman birinchi o'rinda ularga, menga shuncha ko'mak berib, shu musobaqalarga tayyorlanishimga yordam berayotgani uchun. Aprel oyida Murodjon Ahmadaliyevning kamar himoya jangi Toshkentda o'tishi haqida xabarlar bor. Balki navbatdagi jangingizni o'sha kechada uyushtirasiz.
Xudo xolasa. Shunaqa niyatimiz bor, xudo xolasa endi agar. Bu haqda bu borada ishlar boshlanganmi? Ya'ni promotorlaringiz bilan gaplashib ko'rdingizmi hech? Boshlangan, xudo xolasa harakat qilishyapti. Demak, Toshkentda Bahodir Jalolovni jangini ko'rishimiz mumkin. Xudo xolasa. O'z vaqtida qozog'istonlik voleybolchi qiz Sabina Atimbekova bilan shaxsiy profiliga izohlar qoldirgandingiz, keyin u o'sha paytda qozoq MMA jangchisi Kuvayt Naymar Hamidovga munosib raqib chiqdi degan xabarlar ham tarqalgandi. Endi hozir turmushga chiqib ketdi-yu, u sizga hech yozganmidi? U bilan shu 2 yildan beri do'stmiz. Do'stlik nimamiz bor. O'sha u meni Qozog'istonga taklif qiladi, men uni O'zbekistonga taklif qilaman. Do'stlik hozirgacha do'stmiz u bilan, lekin unaqa sevgi, muhabbat unaqa narsa bo'lmagan hech qachon. Odamlar har xil gaplar yozib, men o'zim ham o'qidim, o'ziga ham tashadim. Nima bo'lyapti desam, yo shunaqa chiqardi, sen uni e'tibor bermagin deb yozdi menga. O'zingizlar avlodingizlar qiziqdi. Shahram G'iyosovni Shahlo Ahmedova bilan gap chiqarishasizmi? U bilan. Lekin hech haligacha uylanish haqida bir gap yo'q. Yo'q, hali uylanamiz, xudo xolasi olimpiadadan keyin xudo xolasi uylanish niyati bor. Yana ijtimoiy tarmoqlarda Tyson Fury bilan ham gap talashgan vaziyatlar bo'lgandi. Shu tinchib ketdimi shu? Tyson Fury bilan men endi Twitter sahifam bor. O'sha yerda Tyson Furyga WBO anoq prezidenti men bilan jangni taklif qilgan. U aytgan, u hali endi boksni boshlagan bola, bu 2 yil ichida men boks tashlab ketaman deb nima qaytargan menga. Agar sen menga kamarni bersang, bu kamarligi chempionligi bersang, u bilan tushaman deb shunaqa izoh qoldirgan. Lekin u yoqda men o'zim yozmaganman, chunki ularda o'zi meni absurdat qilgan. Demak, rejada bor Fury bilan jang tushish. Yo, endi hozir rejada yo'q. Endi u hozir Fury eng hozir yulduzlardan biri, og'ir yulduzlardan biri. Lekin agar jang bo'lsa tushardim, lekin u hozir FBO kamarini bersang, agar tushaman deb hazillashib aytgan. Endi hozir oldingizda turgan Bolgariyadagi turnir va undan so'ng olimpiadaga yana bitta profda jang, so'ngra olimpiada. Yana bitta havaskor jang ko'rishimiz mumkin, xudo xolasa. Yana bitta havaskor turnir ko'rsam, keyin professional nimaga? Olimpiadadan so'ng havaskorga qaytmaysiz, bu oxirgisi bo'ladi, shunday? Yo'q, bilmadim endi, balkim qaytarman. Qaytib qolishim ham mumkin, chunki oldinda men o'zi endi ko'p yoshlikdan niyat qilaman, ko'p karra jahon chempioni bo'lish niyat qilganmanda. Balkim agar xudo xolasa yaxshi bo'lib ketsa, balkim qaytarmiz. Yo, misol uchun havaskor va profni teng olib ketayotganlardan biri Shahobiddin Zoirovni olishimiz mumkinda, uni professional jangida baribir yuqoriga o'sish bo'lmadi. Balki siz havaskor tashlab faqat profga o'tarsiz. Endi profda nima deydi? Profda ham urishsak bo'ladi, lekin havaskor boksda ham hozir mana olimpiadadan keyin 2 oy olimpiada tugash bilan 2 oydan keyin jahon chempionati bor deyishyapti. Balkim o'sha jahon chempionatiga tusharman. Endi agar qo'lim sharoit bo'lib, vazmoch bo'lsa tushaman. Endi baribir bu federatsiyamizga bog'liq, olimpiya qo'mitasiga bog'liq, meni professionalga jo'natmas. Agar bular sen O'zbekiston sharafini himoya qilib tushasan deyishsa, men O'zbekistonim uchun tushaman, nima qilaman? Tushmay qayerga ketaman? Biz intervyularimizda o'ziga xos joyi bor. Sizdan avvalgi mehmondan sizga savol yo'llangan. Bizning avvalgi mehmonimiz Fazliddin G'oyibnazarov edi. Sizligingizni bilmagan deb o'ylayman, lekin qaydandir sezib qoldi va sizga savol yo'llagan. Hozir savolni sizga qo'yib beramiz. Tog'a, agar Bahodir bo'lsa. Tog'a, senga savol. Sportdan keyin nima qilmoqchisan? Endi Bahodir bo'ladimi, men boshqa bo'ladimi? Sportchi bo'lsa agar. O'sha sport tugatgandan keyin balki murabbiy bo'lar. Murabbiy, mana savolni uzunligini qarang-da endi. Bu bitta savol desa 2-3 ta bo'lishi mumkin. San'atkor bo'ladimi, aktyor bo'ladimi, ko'proq sportchi bo'ladi deyapsan. Sportchi bo'lsa sport faoliyat tugatib, o'zi murabbiy bo'ladi. O'sha murabbiy bo'lganingda bolalarga ham xuddi senga baribir buyoqqa xalq tanigan sportchilar keladi. Uni shu darajaga yetishiga baribir ota-onasi, ustozi, ustozlari sababchi. Ustozlaring bergan mehrni bera olasizlarmi siz ham? O'sha siz ham. O'sha shogirdlaringizga
qo'lingizdan keladi, o'zingiz ishonasizmi? Endi ko'p kishi aytadi, "Yo'q, men murabbiylik qo'limdan kelmasa kerak." Lekin baribir murabbiy bo'lmasa agar boshqa faoliyatda ham o'sha kim qaysi kasbda egasi bo'lsa ham, uni shogirdlari bo'ladi ertaga. O'sha imkoniyatlar, o'zing mehr bera olasizlarmi shunaqa? Savol tushunarli bo'ldi, deyapti. Endi Fazlin akam, akam juda ham yaqinmiz biz Fazlin aka bilan. Bir-birimizni tog'a deb hazillashib, tog'a deymiz. Endi ularning savoliga men sportdan keyin to'g'risi nima deydi, boks juda qiyin sportda. Uni murabbiylik ham juda qiyin deb hisoblayman. Agar endi murabbiy bo'lsam ham bitta-ikkita shogird olib, balkim og'ir vaznli bir-ikkita shogird tayyorlarman. Lekin xudo xolasi niyat qilganman, tadbirkor bo'lish niyatim bor sportdan keyin. Javob uchun rahmat. Siz ham shu kameraga qarata keyingi mehmonimiz kimligini sizga aytamiz. Unga yaxshilab o'ylab, chuqur o'yga soladigan savol yo'llashingiz kerak. Sportchi bo'ladimi? Albatta sportchi. Sportchi, ha? Sportchi, sportchi bo'lsa. Endi savol bersa ekan. Yosh endi sportchi bo'lsa, sportchiga bir savolim bor. Kim bo'lsa agar akamizmi, ukamizmi? Mana shu yoshligida, masalan, men birinchi futbolchi bo'lganman-da, lekin o'zimni futbol yo'nalishida keta olmaganman. Boksga rahmatli dadamni aytganim bilan boksga ketganman. Boksga ketganman. Ertaga endi baribir sportchi-ku. Sportchi. Masalan, o'sha yoshligida masalan-da, yoshligida mana shu bir sportda nimasi bo'lgan, lekin ertaga farzandi bo'ladi, xudo xolasa. Farzandi nima sportchi qilmoqchi, lekin sportchi juda ham xohlagan sportchi qilishdi, lekin farzandi sportchi bo'lishni xohlamayapti. O'shanda farzandini ko'ngliga qaradim yoki o'zi aytganini qiladim? Chiroyli savol, savol uchun rahmat. Siz bizning tomonidan berilgan savollarga ham javob berib o'tdingiz, buning uchun ham rahmat. Chunki men o'zimni nimamni ketmaganman. Demak, otam aytgani narsasiga ketganman. Qanaqayligi janglaringizda omadlar tilaymiz va bu yilgi olimpiyada ham bayroqdorimiz bo'lishingizni tilab qolamiz. Xudo xolasa. Bizning savollarimiz shulardan iborat edi. Javob berganingiz uchun rahmat.